Ular ko'p odamlar To'liq bilganidek, video meni Minecraftni profilimda ham o'zini bor. qirollari bor. Ko'p odamlar buni Technoblade deb o'ylashadi. Lekin mana bularni qarang. Bu oddiy Technoblade emas. Technoblade u afsonali Minecraftdir. Mana. Bu yerda haqiqiy qirollar bekitilgan. Молодой millioner, ko'plab odamlar, MK, Marlov, Israel, Kirby, Svat, Холодный Kors, Garoshliklardan Kila, Sasha 2 million, Esoki, Marlow, Janek. Ko'ryapsizlar, bu Minecraft qirollari. Marlov har doimgidek birinchi o'rinda turgan. XT1, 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 LT1, XT1, XT1, LT1, LT1. Israelmi ikkinchi o'rin. XT3, XT1, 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 LT2, LT2, LT2. Sizlar aytishingiz mumkin. LT nima? Hozir men sizlarni shunchaki buni buni do'stimga yozgan holatda ko'rsatib beraman. Сообщениеga kiramiz.